Dünyada cəmi koronavirus xolları rəsmən 17 milyon yaqınlaşdı. Pandemiya bois, jahonda favqulodda holat e'lon qilinganiga esa yarim yil bo'ladi. Ammo so'nggi 6 haftada ahvol yanada yomonlashgan. Jahonda koronavirus yuqtirganlar soni qariyb 2 barobarga ortgan. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotiga ko'ra, bunaqa mushkulotga hech to'qnash kelishmagan. Virus allaqachon 700 mingga yaqin insonning umriga zomin bo'lgan. Mintaqada ham so'nggi haftalarda vaziyat keskin yomonlashgan. Jami koronavirus hollari 140 mingdan ortgan. O'zbekistondan keyin Qozog'iston ham karantinni yana uzaytirgan. Qozog'iston koronavirus ko'rsatkichlari bo'yicha Xitoyni ham ortda qoldirgan. O'zbekiston esa ko'rgazma zallari, sport majmualarini kasalxonalarga aylantirishga kirishgan. Bemorlarni davolashga, hatto harbiylarni jalb etishga qaror qilgani ham aytilmoqda. Qirg'izistondagi ko'rsatkichlar ham xalqaro miqyosda xavotirlarga sabab bo'lib ulgurgan. Ammo Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti yana bir narsadan xavotirda. Tashkilotga ko'ra, koronavirus bois jahon iqtisodi deyarli to'xtab qolgan. Bunaqasi esa qolgan biror bir pandemiya misolida kuzatilmagan. Ayrim davlatlar ortiq chegaralarini yopiq ushlab tura olishmaydi. O'z iqtisodlarini jonlantirishlarga to'g'ri keladi. Karantin choralari esa qisqa va o'ta mahalliy bo'lishi lozim deydi tashkilot. Ammo yaqinda eng yomoni hali oldinda ekanga oid bashoratlar ham yangragan. Koronavirus bu yaqin 10 yilliklarda yo'qolmasligi ham aytilgan. Virus Xitoyning Uxanidan chiqqan. O'tgan yil 31 dekabrda ilk holat rasman qayd etilgan. Ammo koronavirusga qarshi vaksina hali hanuz keng iste'molga tayyor emas. Sinovlar hamon davom etayotir. Ikkinchi to'lqinga oid xavotirlar esa allaqachon kuchaygandan kuchaymoqda. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti favqulodda qo'mitasi yana yig'ilmoqchi. Ertaga payshanba kuni mavjud vaziyatni qayta muhokama etib olmoqchi.